Jo'rabek Isroil o'g'lining Maktabim kitobini siz aziz kitobxonlarga o'qish uchun tavsiya qilamiz. Jo'rabekning vatan va sevgi muhabbatga bag'ishlab yozilgan she'rlari siz aziz kitobxonlarni o'ziga jalb qilishi aniq. Hijron azobida qoldik ikkimiz, baxtimiz buzganlar xarob bo'lsaydi, qalbimda so'nmagan otash ishqimiz sendan ayrilganim sarob bo'lsaydi. Ojiz qoldim g'iybatlar g'avg'osida, ko'p adashdim bu hayot savdosida. G'ofil bo'ldim nokis do'st ig'vosidan, sendan ayrilganim sarob bo'lsaydi. Bir gulsan ochilgan ko'ngil bog'imda, yorimsan ko'z ochib ko'rgan chog'imda. Armonli sevgimiz har bir ohimda, sendan ayrilganim sarob bo'lsaydi. Muhabbatim olov hech qachon so'nmas, alvido deyishga tilagim ko'nmas. Sensiz yashamoqqa yuragim ko'nmas, sendan ayrilganim sarob bo'lsaydi.